Men sizlarga chiroyli sog'lik ulashgani keldim. Mana shu Mia Inozitol mahsulotini Siberian Wellness korporatsiyasidan zo'r tuhfa bo'lib ayollar uchun, qizjonlarimizga, yigitlarimizga ham, yangi oila qurgan yigitlarimizga ham qo'l keladi. Sizda ovulyatsiya buzilganmi? Hayz sikli buzilish holatlarida kechyaptimi? Insulinga sezuvchanligingiz pasayib qolganmi? Yoshingiz o'tgandan keyin klimaksda qiynalib, akne, yog'li teri va ortiqcha soch o'sishlari paydo bo'lganmi? Yuzingizga qanaqadir sochchalar paydo bo'lib qolyaptimi? O'zingizga, g'ashingizga tegib, asabingizni keltiryaptimi? Asabiylashyapsizmi? Bu mahsulotimiz kimlar uchun mos keladi? Oshqozon osti bezini yaxshilashda, сахарный diabeti borlar uchun ham, климактерический sindromda qiynalib turgan insonlar uchun ham, kayfiyatingizni to'g'irlab qo'yishda, farzandsizlikda, farzandga tayyorlanishda yoshlarimiz uchun ham qo'l keladi.